Mana endi параллельный парковка ga keldik. Sekin kelib, sekinlashib o'sha nuqtani topadi hozir mana. Nuqta deganda mana shundoq holatda to'xtaydi. Задний скорость uradi. Rulni o'ngga burib, burchakni topamiz, ichki burchakni. Скорость ga tushmadi. Sekin yuradi. Боковой, chap боковой ga qarab, ichkarida фишка bor. Mana topdi, mana shundoq ro'para bo'ldi. Aha. Endi rulni to'g'irlaydi. Sekin borib sariq chiziqni ustiga chiqaradi. Yana ozgina. To'liq chiqsin. To'liq chiqmasa bo'lmaydi. Bo'ldi. Bur endi rulni. Ha, mana rulni oxirigacha chapga burdi. Endi mana o'quvchilar hozir orqasiga o'tib platformani ustiga chiqqanini ko'ramiz. Mana ikkala balon chiqdi. Oldi ham, orqasi ham. Ustiga chiqqandan keyin.